güzel bahar, işq bahar, visal bahar, bahar sizga şirin arzularni ruboyini, tatlı visal anlarını ve elbette baxt qasriga yetishimizdek töhpilar beyor etishni tilab, FM102.7 vodiy sadosi to'lqinida men sevimli sevgichi oshiqimizning sevgi tilaklarini o'z sohibiga yetkazishni boshlayman. Yiroqdagi yaqinini anglab, oldingi bu cho'chaklar shirin tushga o'xshaydi. Uyg'onib ketaman va bu baxtimdan ayrilib qilishdan qo'rqadim. Bir-birimizni bekmi yaxshi ko'rardik. Bu tuyg'u shunchalik kuchli ediki, uning hech kim to'salg'i bo'lolmaydigandek. Biz turmush qurganimizdan keyin to'y kunini birinchi uchrashgan kunimizda nishonlashni orzu qildik. U menga eng muhimi to'y kuni emas, 2 yosh birinchi qatim ko'rishgan kun, muhabbatning, sevgining tug'ilgan kuni va bir-birimiz hayot kechirib bo'lmaydiganligini sezgan kun deb necha qatim o'qtirgan edi. Haqiqatim meni uyga olib qo'ydi ekan, ertaga boshqa birisini yaxshi ko'rib qolma. Xuddi shu so'zlarni qiladi. Men bo'lsam kulardim. Boshqa odamni hech qachon yaxshi ko'rolmaydiganligimni bilardim. Agar hayotda bir-birini izlayotgan ikki yor haqidagi afsona rost bo'lsa, ana o'sha yorlar bizda ko'rinadi. Afsuski, mana shunday go'zal ateşlik muhabbetimiz tez tükedi. Biz sevgimiz için güreş kılmayı tezli teslim olduk. İhtimal şundak boğunun doğru. Nemi buluşun qat'i nazar bu baxtsiz muhabbet tarixiydi. Bilemizler ki xat egisi öz ismini mi, adresini mi yazıp kaldırmadı. O qaraganda taqdir tanbaganda ko'rinibdi. Lekin aşı bizni tan berishga majbur qiladigan taqdirni o'zimiz o'z qo'limiz bilan yaratdimiz. Bilmadim. G'oyida biz bu hayotning sinoqlari, sirli tasodiflari oldida hali ham ojizmiz. Shundoq bo'lsin, menga abad zanjirini yaqlab o'tolmaymiz. Suyib turib, sevgidan voz kechib bo'lmaydi. Adashgan taqdirda olamni quchib, adashgan taqdirda ayrilish dardida qalbim mingdirilib, uchrashish vaqtidan yiroqmiz bugun, men seni aslayman adashgan kun. Könnüs edim gepleringge, endi meni
sen